Oqsoraxon alla mahal bo'lib qoldi. Lekin hali ko'rsatuvimizga chiqish uchun yana qizil tippadan yo'l bosib kelgan mehmonlarni taklif qilmasak bo'lmaydi-yo. Albatta, yosh iste'dod egalarimiz kelishgan, tashrif buyurishgan, chug'ur-chug'ur qilib mana kadr ortida navbat kutib turibdi. Ularni biz hozir studiyamizga taklif etamiz va allaqachon sizning qalbingizdan joy olishga ulgurgan yosh iste'dod egalarimiz bor. Marhamat, studiyamizga taklif etamiz. Keling yigitlar. Farhodjon Nurullayev, Shoimov Shamshod, Hoji Qurbonov, Shohruh. Xayrli kech hammangizga. Sizlarga joylashib o'tira olinglar. Va alaykum assalom. Juda chiroyli o'tirding. Endi Farhod gitarasini bezab kelibdimi? Qani bir ko'raylik. Qani. Milliy do'ppilarimizdagi o'sha bodomcha naqshlar bilan qoyil. Bironta qizlarning sovg'asi emasmi qilib bu? Yo'q. Dadasin sog'olsin. Yaxshi. Dadasin kundagi. Shamshod Shoimov yangi bolamiz. Bu bolla kelishganda Shohruh bilan Farhod, lekin Shamshod kelmagan ekan. Shamshod necha yoshda sen? 16 yoshda. 16 yoshda o'qiysan? Qayerda? Buxoroda. Buxoroda? Hozir Qiziltepadan Buxorodan sizni olib kelishyaptimi bular? Ustozlaring kim? Tabiiy. Yerdagi bu yerdagi. Qayerdagi u Buxoroga ketib qopti u. Ismoil Shuhrat. Shuhrat Ismoil. Ustoz. Birinchi ustoz. Musiqa maktabidanmi bu? Qaysi Qiziltepadagi? Uchinchi. Juda tez gapir ekansan-a. Soat Sharipovga qarindoshini ochsa. Biz bu yigitlarning iste'dodini ko'rganmiz. Qani Shamshoddan bitta bo'lsin-chi. Ozarbayjoncha stil usul. Musiqa maktabida tahsil olasiz. Necha yildan beri? 5 yildan beri o'qidim. Hozir Buxoro ixtisoslashtirilgan san'at musiqa maktabiga kirdim. Birinchi kurs. Kelajakda ham mana shu yo'nalish bo'yicha ketmoqchisiz, a? Axtingiz qat'iy. Uyda san'atkorlar bormi yana? Bor. Kim? Dadam shu ustaxada. Qo'llab-quvvatlayaptilar hozir. Nechta farzandsizlar? 2. Sen? Men kichigi, opam bo'ldi. Bo'ldi, tushunarli. Yaxshi. Mana yaqinda tanishib oldik-da endi. Bularni so'rasak qiziq qolmayapti. Ha, Farhodjon aytadi-yu, boyagi multfilmni ko'rganmisiz, qay yurtlarda bo'ldingiz, xo'sh, nelarni ko'rdingiz deydi. Muxlislar nima deyapti, muxlislar? Toshkentlarga borib keldi. Qaysi tanlovlarda qatnashdingiz? Dekabr Kids ko'rsatuvini kastingga boradik. Qatnashib, endi xudo xohlasa javobini kutyapmiz endi. Tez kunlarda chiqib qolar ekan. Zekara Kids ko'rsatuvi. Yaxshi. Ustozlarga havas qilib boradik. Nega Kids bo'lamisan hali ham? Necha yosh? Ular 15 yoshda. Sen necha yosh deb o'ylagandingiz? U ham 15 yosh. 15 yosh. Birga bordinglar adashmasam-a? Qanaqa qilib xayolga keldi borib qatnashish? Yo'q, o'zi bu loyihani 3 yildan beri kutardim o'zim. Shu birinchi mavsumi chiqdi. Ko'rdik. Yo'qqan uchun o'sha tayyorlanib borib yotdik. Keyin o'sha televizordan ko'rib qoldik e'lonni. O'zi Farhod o'zi qo'shiqlarni buzishni yaxshi ko'radi-da. Cover qilishdi. Qaysi qo'shiqni cover qilib keldik? Ozodbek Nazarbek chaniq qiz. Qalbi ishlaydi. Qalbida ishlaydi qani. Cover qo'shiq. Men qulog'im tishlagan chachigina qizaloq bugun 18 bahor pishgan lola qizaloq o'shanda urug'dan qim qizim yalingda biram qizim deb boshing silab yupatgan mening onam o'shanda urug'dan qim yig'laganingda biram Qizimdek boshing tilab yupatgan mening onam Kuyib-kuyib kun bo'lsin seblar to'lasan qiz Bugun meni yig'latding bir qulog'i chandiq qiz Kuyib-kuyib kun bo'lsin seblar to'lasan qiz Bugun meni yig'latding bir qulog'i chandiq qiz Qoyil. Vobshim buzibsan lekin uka bu qo'shiqni borib cover bo'lsa cover qilib tashlabsan.
Bayağı nima deydi hozir zamonaviylashtirib, bayağı Xorazm joyiga ulg'oribsizlar lekin. Kimning maslahati bilan? Shu ko'pincha otamning maslahati beradi o'zimga. Otaga rahmat. Yerga qaysi qo'shiqni aytdi keyingisi? Keyingisi Shohruxxon yoningdaman. Qani ular ham eshitaylik-chi. Qora ko'zlar meni hayron ayladi. Boqsa dardima darmon ayladi. Bu xumor ko'zlar olsa bu jonim bir netay. Yorim meni nega tanho ayladi. Qora ko'zlar meni hayron ayladi. Boqsa dardima darmon ayladi. Bu xumor ko'zlar olsa bu jonim bir netay. Yor yor yoningdaman, hey yor jonimdasan. Senga parvona o'zimman, yorni buncha ozordaman. Muhabbatim shu solib bo'ldi ado. Ko'chalarda mashrabda yel bo'ldim yado. Afsus qilib yuragimga izlab davo. Bilaman bir kun qaytib kelardim rabo. Muhabbatim shum solib undi ado. Ko'chalarda mashrabda yel bo'ldim gado. Afsus qilib yuragimga izlab davo. Bilaman bir kun qaytib kelardim rabo. Yor yor yoningdaman, hey yor jonimdasan. Senga parvona o'zimman, yorni buncha ozordaman. Yor yor yoningdaman, hey yor jonimdasan. Senga parvona o'zimman, yorni buncha ozordaman. Yashang. O'zi normal qo'shiqlarni buzishni o'zi ham qiyin bo'ladi-da. Baribir o'zi baribir tortib ketadi-da. Sanda umuman tortmaganimda hayron qolganlik. Borasiga lekin o'zimiz ham ancha boshimiz qotdi. Shu borada? Ha, o'sha kamer qilamiz deymiz. O'sha qo'shiqqa yo'nalishga tortib ketadi-da. O'zimiz biromadi lekin kamer qilib. Xo'p, Ozodbek Nazarbekov bilan Shohruxxon o'zi eshitmadimi hali? Yo'q, ular endi nasib esa eshitsa yig'laydi. Yo. Eshitsa shuncha pulni men kimga beruvdim deydi-da qo'shiq yaralguncha. Yangilikda bu qo'shiqni qayta yaratish deydilar-da. O'zi aytadi, yangisini yaratgandan ko'ra eskini buzib yangi yaratish qiyinroq deydi-da. Juda qiyin. Yangi qo'shiq yaratish oson deyishadi. Shunday, shunday. Lekin yangi yaratilgandan keyin ham zo'r bo'lsa zo'r-da. Mana Shohruxxonni o'zi ham Parizod, Komila qiz, mana shularni zo'r qilib aytib chiqqan. Rahmatli Muhor aka qo'shiqlarini yana qaytadan ommalashtirib xalqqa manzur bo'ladigan darajaga olib chiqdi. Hozirgi davr talabiga mos qilib. Xuddi qayta hayot bag'ishlagandek. Ha, bu shu uchun ham mana zikavrab degani shunaqa cover qilib yangi yaratish degan ma'noda ketyapti-da. Yaxshi bo'lsa bu qo'shiq aytib beraylik. Senga bo'lgan qimorim maldan. Suratingga qarab oldim. Bilsang yurak qilmoqda talab. Bugun seni juda sog'indim. Senga bo'lgan xumorim mandam. Suratingga qarab oldim. Bilsang yurak qilmoqda talab. Bugun seni juda sog'indim. Sog'indim zolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim xayolingni, xayolingni sog'indim. Sog'indim zolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim xayolingni, xayolingni sog'indim. Thank you.
guvoh Osmondagi yulduzlar guvoh Sog'inishim bo'lsa-da gunoh Bugun senda sog'indim Sog'indim soningni Sog'indim jamolingni Sog'indim hayolingni Hayolingni sog'indim Sog'indim soningni Sog'indim jamolingni Sog'indim hayolingni Hayolingni sog'indim Ko'rsamidi gul yuzlaringni Mayus kulgan ul ko'zlaringni Menga aytgan har so'zlaringni Bugun sen uchta sog'indim Sochlaringni uchirar shamol Kelarmi deb so'rarman hayol Sözüm dinley sakın cemal Bugün sen işte sağındın Sağındın salinle Sağındım cemalinle Sağındım hayalinle Hayalinle sağındım Sağındın salinle Sağındım cemalinle Sağındım hayalinle Hayalinle sağındım Bir qizim bor o'rgatadi donolikni Ko'rishganda o'tgan kundan gaplashamiz Sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni Bir qizim bor eslatadi bolalikni Hey, bir qizim bor o'rgatadi donolikni Ko'rishganda o'tgan kundan gaplashamiz Qalar olib turar kam o'g'izlarimdan Toybazimda chin do'stlarim namranuqchi Bu dunyoda nomard do'stdan dushman yaxshi Hey do'stim do'stim Sog'indingmi sog'indingmi bolalikni Hey do'stim do'stim Sog'intirdi sog'intirdi Oramizdan yuragimiz yurib ketgan
Ozum var hazır sabırlıkta Oramızdan yüreğimizin ökütken Hey dostum kızım Sağındın mı sağındın mı balalikte Hey dostum kızım Sağındırdı sağındırdı balalikte Sağındın mı sağındın mı Qo'shiqlar, qo'shiqlar buzib aytishga o'rgatibsiz o'zingizni. Ya kerak bo'lsa bitta qo'shiq ikkita qilib aytamiz. Keyin bitta sizga yordam beramiz-da biz. Mana shu Navoiy viloyati Tilarada kompaniyasining ruxsor bilan Coffee Break ko'rsatuvidan sizga bitta yordam. Cover qilishingiz uchun bizda tayyor matn ham bor, tayyor musiqa ham bor. Ko'p bosh qotirishga hojat yo'q. Xo'p, faqat ijro qilish kerak, tamam. Buzish kerak o'sha. Kastingdan ham o'tasiz, g'olib ham bo'lasiz. Birinchi Navoiy viloyati tomoshabinlardan kastingdan o'tgan ukajonim, undan keyin Toshkentga jo'natamiz. Demak, tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Sog'indim visolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim visolingni, visolingni sog'indim. Sog'indim jamolingni, sog'indim xayolingni, xayolingni sog'indim. Va nihoyat uzoq tayyorgarlikdan so'ng mana biz shartni tushuntirdik, ya'ni quloqchin orqali eshitilayotgan musiqaga moslab qo'shiq matnini ijro etadi. Yangi ijro, yangi talqindagi bir qo'shiq paydo bo'ladi. Hozir eshitgach bilib olasiz. A biz ham quloqchin shart emas, biz ham eshitib turaylik-da qo'shiq musiqasini. Matnni qo'lingizga olishingiz mumkin, sizga osonroq bo'lishi uchun. Qog'ozga chiqarib berdik mana. Do'stlar bildi. Do'stlar bildi, o'sha. Do'stlar bildi. Bir dilbari. Do'stlar bildi, bari choni jahonim bor mening. Orazi gul qomati sarvi ravonim bor mening. Furqati dariz bog'ib g'onim bor mening. Oq kim oshufta xonu notavonim bor mening. Söz işkide besi dağım, zanım var benim. Oh my god! Her kıyam okunca canın gevklerini salar. Reşteyi canım uzunlar, vay kim? Uzak uyulan geldiği bilindi bu cover kılıçta. Hanımayı birin hanım. Do'stlar, bir dilbari, joni jahonim bor mana. Furqatida ro'zisha bog'i fig'onim. Sizga o'xshab qolyapti. Repetitsiya o'zi shana ketibdi-da. Har qiyom boshqada musiqaga o'tlarni solar. Rishtai jonim uzilar, vaki umrim qisqalar, toqati sabrim tugab, armon to'lar, ko'nglim qolar, ishvalar zoyi qilib, ammo jonimni olar, jonimni olar. Mana tatay rep belligi. Haqiqatan rep se muzika rep-da. Xohlaysanmi yo'mi? Bu chunki quloqimizga o'tirib bo'lgan, yuragimizdan joy olib bo'lgan. Biz xohlaymizmi yo'mi? Baribir tortib ketadi. Nega yaxshi? Cover qilish oson emas. Yaxshi. Mayli, o'zingdan qo'ymasin deydi-yu. O'zingiznikidan bitta eshitaylik. Shoxidan. Yarim oqshom hammani uyg'otib yuboradiganidan. Ko'chadan endi hech qutolmayman Darlarimni hech kimga aytolmayman Bu yerlarda endi men yasholmayman Degan yo'qsog'imga yo'q bo'ldi Bu ko'chadan endi hech qutolmayman Darlarimni hech kimga aytolmayman Bu yerlarda endi men yasholmayman Yorgun, sevgen yorum, sınavım ya yorgun de Yorgun
yurtum men vatanı keçken edim Muhammed canı dale degen yolum sizdan geyordum de oğlu bozlar kızingizden yel yel yonum alanlarım içke yurtum men vatanı keçken edim Muhammed canı dale degen yolum sizdan geyordum de yordum diyordum degen yolum sizdan geyordum
Mana shu kayfiyat tomoshabinlarimizga ham o'zining ijobiy ta'sirini ko'rsatdi va birinchi shartni ja qoyil maqom qilib uddala olmadinglar. Shuning uchun yana bitta shartimiz bor.
qiziqarli o'yinimiz bor. Buning uchun alohida pavilyonga o'tamiz. Shohruh sizga ilhom bag'ishlab turadi. Shamshod bilan ikkalangiz bellashasiz. Faqat eslatib qo'yay, kim yutqazsa, bundan ham bitta og'ir shart turibdi oldinda. Ketdik, tezroq vaqtni o'tkazmasdan, demak, alohida pavilyonga yo'l olamiz. Marhamat. Kim yutqazsa kofe bo'ladi. Qiziqarli shartimiz shundan iboratki, hozir ikkalangizga mana bu pufakchalarni beraman. Siz qo'lingiz bilan mana shu stakanlarni ushlamasdan idishlarni yig'asiz va eng ko'p yiqqan kishi g'olib hisoblanadi. Mag'lub bo'lgan kishiga esa bundan ham bir og'ir sinov turibdi. Tanlash imkoniyati bor, qaysi biringizga qaysi rang? Qizilni omadli rang deb o'ylashyapti. Ko'ramiz qanchalik muvaffaqiyat omad keltirar ekan. Demak, Shamshodga Farhodjonga esa sariq pufakchalar. Shohruh esa ularga ilhom bag'ishlab turadi. Boshladikmi? Boshladik. Siz kimga muxlissiz? Men hozir javob va tezlikka muxlisman. Ha, yaxshi. Sanaymiz rostdan. Qani kim g'olib bo'ldi ekan? Egasiga qaytarib beramiz. 2 3 o'zlar bilsin-da, ertaga maqtanadi-yu. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ta va ulardan qancha edi? 5 6 8 15 ta. 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ta. Aynan. G'irrom, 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 g'irrom. Mana ko'rinib turibdi, muxlislarimiz ham yaxshi bildi. Demak, Farhod g'olib bo'ldi. Bu shunchaki bo'yi uzun bo'lgani uchun Farhodga yon bosdingizmi? Ko'chaga chiqqaning urmasin deb. Yo, lekin Farhod yon bosish kerak edi. U bir shekilga bo'yni olib kirgan. Juda ham kattalar hurmati bor deb. Albatta bu o'yinda men o'ylaymanki, eng avvalo kayfiyat g'olib bo'ldi va bolalarimiz ozgina bo'lsa-da motivatsiya ulashdi tomoshabinlarimizga. Gap g'oliblikda emas, gap do'stlikda. Maqsadimiz siz aziz tomoshabinlarimizga a'lo kayfiyat ulashish. O'ylaymanki, bundan keyin Farhod yigitlar bilan yana mana shu ruxsor bilan coffee break ko'rsatuvida ishtirok etish istagi paydo bo'ldi, adashmasam, chunki bundan ham qiziqarli shartlarda o'zini sinab ko'rmoqchi. Yana mening o'zim bilmagan qanaqa qobiliyatlarim bor demoqchisiz, ha? Yanami? G'olib bo'laman deb o'ylamadingiz. Unda yana joyimizga qaytamiz. Mana ko'rsatuvimiz ham oxirlashib bormoqda.
bugungi yakshanba uchun. Xudo xolasa yanagi hafta yakshanba kunda yana sizlar bilan diydor ko'rishish sog'-omonlikda nasib etsin. Albatta Farhodjon, qanday bo'ldi? Siz yangilik bilan kelasiz, biz ham yangilik bilan bir kutib olaylik sizni dedik. Shart yoqdimi? Yoqdi, yoqdi. Faqat qo'shiq aytib ketaman, har doim gidik deb o'ylagansiz-da? Ha, shunday deb o'yladim. Endi o'ylab kelasiz-da? Ha. Yoqdimi, hay, ma'qul keldimi? Yoqdi, zo'r kayfiyat ulashdi. Qancha matematsa bo'ldi. Yurtdoshlarimizni ham bir uyqusini qochirdik. Albatta. Uyqusini qochirdik, uyqu bermadik. Uyqu bermadik, tinch qo'ymadik. Aslida mana shuning uchun ham yakshanba oqshomini kutishadi-da. Eslatib o'tamiz, aziz tomoshabinlar, orangizda mana shunday bir yosh iste'dod egalari, el ardog'ida, el qalbidan joy olib bo'lgan san'atkorlar bo'lishi mumkin. Kelib bemalol ishtirok etishingiz mumkin. Bizning eshigimiz har doim ochiq. Buning uchun siz ekraningizda ko'rinib turgan Telegram bot manzilimizga xabar bering yoki mana shu telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Biz albatta siz bilan bog'lanamiz va taklif etamiz. Unutmang, faqat ruxsor bilan Coffee Break ko'rsatuvi Navoiy viloyati teleradio kompaniyasigina sizga mana shunday bir imkoniyatni hadiga etadi. Yanagi haftagacha o'zingizni asrashga majbursiz. Navoiy viloyati teleradio kompaniyasida har yakshanba 21:30 da ruxsor bilan Coffee Break ko'rsatuvida ko'rishguncha. Hammaga rahmat. Tonlaring olindimi? Olindi. Olindi. Endi ketamiz.